Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz brotherlar, talabalar, tabobat xizmatlari. İmam Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. So'nggi darslarda anatomiya, embriologiya mavzusida demak fikr mulohazalarimizni, tarjimalarimizni berib kelayotgandik. İmam Suyuti rahmahulloh o'tgan darsda al-vatayn, al-vatin, aorta tomiri haqida, undan so'ng al-varid bo'yinturuq venasi haqida, al-abhar yuqori kovak venasi haqida demak ma'lumot berganligini aytib o'tdik. Va so'ngida al-varid boshda annama melodiya, musiqa deb nomlangan tomir bilan boshlanadi deyilgandi. Vena tomiri o'sha yuqori kovak venasiga tushadigan tomir. Al-varid demek yukarıda onu kasamlarda keltiriladi ki Allah onun namasını barbat kılsın. Namasını deyilgende onun sesini uçursun. Yani hayatı canını alsın degen manayı iken. Şimdi uşa nama degen söz koşuğunu yoki sesini uçursun. Vafat ettirsin degende şu manada kelgani aytilmoqda. Yana bir ravoq borki u qo'llarga qarab boradi. Qo'lni uchlarida tugaydi. Bu venalarning, vena tomirlarining biri sefalika venasi deyiladi. Bu venadan qon olishda qo'llaniladi, ishlatiladi. O'sha venadan qon chiqarish bosh og'riqlarini, boshning kasalliklarida sefalika venasidan qon olinadi. Ikkinchi ravoq esa tojsimon vena deyiladi. Korolevskaya vena. Ya'ni qirol venasi ham deb to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilish mumkin. Ushbu ikki vena ravoqlari dan, demek bu ravoqlardan bitta yana ravoq chiqadi. Uni o'rta arteriya deyiladi, deyilibdi. Aslida yuqoridagi vena edi, bu yerda endi arteriya deb aytilib yorilgan. Buni yana arabistdan ko'rish kerak, qanday qilib bu o'rta arteriya deyiladi. Aslida bu mediana venası buluş gerek. Bana bilagimizde bulamız, kon alayetken de türlü yönelişte venalar ötedi. Bu şerde sefalikadan tışkarı orta mediana deb nomlanadigan vena ham boladı. Bana şu nazarda tutulgan bo'lsa kerak, vallahu alam. Aynen bana şu venanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küydürdüler dedi. Bana devamında vena deb kelmoqda. Yukarıda orta arteriya deb nomlanı varılgan, belki hata ketgandir. Mana shu yerda tushunish kerakki, bu o'sha o'rta vena, bundan ham odatda qon olish mumkin. Mana shu Sad ibn Muoz jarohatlanganda shu tomirdan qon ketayotganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jarohatlangan qo'llaridagi o'sha tomirni kuydirib qonni to'xtatganlar. Oldingi darslarda ham aytib o'tgandik, bu o'sha kuydirib davolash joiz, nafaqat joiz, zarur bo'lgan holat misolida keltirilgan edi. Yana bir ravoqlardan biri radial vena deyiladi. Radial deganda biz odatda demek to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsa nursimon yoki lucchivaya deydi. Bizda bilak deyiladi. Bizda mana qo'limizda bilak sohasida bilak va tirsak suyaklari bor. Demek mana shu yerda latin tilida radius va ulna deyiladi. Mana o'sha radiusni lucchivaya kosti deydi yoki lucchivaya vena, buni biz o'sha bilak tomiri deymiz. Demek bu yerda kelayotgan radial vena bu bilak venasi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Uning ikkita tarmog'i bor. Uni al-kifti va al-asaylam deb nomlanadi. Bu ikki vena demek kollarga qarab ketadi.
Demek kollardan, kollarının uçudan venöz tomirini alıp merkezge karab ketadi desek, yani hem anıqraq boladı. Al-kifti ve al-asaylam iki venaları ravog'i, yani ondan oldin hosil bo'lgan vena kelib birlashib, mana şu iki aytilgan bilek kaft sohasida bo'lgan bu venalar ikkalasi qo'shilib bilek venasini hosil qiladi deyilmoqda. Alloh alam. Hozirgi zamonaviy demek terminologiya bilan anatomiya bilan agar qiyoslasak, yana bir ravog bor. Bu yerda umumiy demek kovak venaları bilan bog'langan ravoqlar nazarda tutilayotgan bo'lish kerak, chunki mana hozir aytilyaptiki, u songa boradi va o'tirg'ich vena deyiladi. Demek iş sidalishni ishiadikus ham deyiladi latin tilida. Demek son venasi. Demek mana shu vena haqida mana gap ochildi. U boshqa bir bo'limda aytildi. U vaqtda u qaysi kasalliklarni davolashda biz aytdik, mana ishias yoki mana radikulopatiya deyiladi. Bel churralarida, grijalarida o'sha o'tirg'ich nervini qisilishi bilan kuzatiladi. Bel dumg'azi radikulitida shu narsa uchraydi. Mana shu haqida aytilmoqda. Uni davolashda biz qo'ydi dumbasini foydalanish haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini aytib o'tgan edik. Oldingi darslarda mana shu haqida gap ketmoqda. Ushbu songa qarab borayotgan o'tirg'ich venasi haqida gap ketmoqda. U ayol kishi hayz ko'rishini tugashida qon demak kelishini ta'minlaydi. Ya'ni mana shu hayz bilan bog'liq bo'lgan qonni kelishi va to'xtashini ta'minlaydi deyilmoqda. Aynan hayz qoni mana shu tomir bilan bog'liq deyilmoqda. U shuningdek qon ketishini ham sababchisi bo'lishi mumkin. Shu sohada qon ketishlar yoki aytaylik o'sha tug'ruqdan keyingi qon ketishlar nazarda tutilayotgan bo'lsa kerak, bu yerda umumiy qon ketishlar deyilmoqda. O'sha tomir bilan bog'liq qon ketishlar. Bu venani tugashi oyoqning pastki qismlariga yetib boradi. Uning nomi atyochnaya vena deyilgan shish venasi. Tarjimada shishgan vena deb tarjima qilinmoqda. Hozir bizni tilga o'rganganda tibbiyotda aynan bunaqa vena terminologiyada uchratmaganmiz. Bunaqa venani atyochnaya vena bu ehtimol o'sha oyoqni uchida boldir sohasidagi va taqim osti sohadan o'tadigan vena tomirlar nazarda tutilayotgan bo'lsa kerak, chunki aynan o'sha boldir sohasidagi venalarda klapanlar yetishmovchiligida oyoqlarda shish hosil bo'ladi. Mana tromboflebitlar hosil bo'ladi. Ya'ni qon yetarli miqdorda tepaga yaxshi yo'nalmaydi. Pastda suyuq qismi to'qimalar aro o'tib oyoqlarda shish hosil qiladi. Shuning uchun balki shishga sababchi bo'ladigan vena deyilgandir. Ushbu vena qon oyoqdagi kasalliklarda qon chiqarishda qo'llaniladi, foydalaniladi. Demak, o'sha oyoq kasalliklarida o'sha venadan qon olinadi. Mana shu kichik venalarning har qaysidan kesib olinsa o'limga sabab bo'lmaydi. Toki o'sha venani o'zini kesib jarohatlanmaguncha. Nima degani bu? Aytilmoqdaki, bu venalar o'zidan tarmoq hosil qilgan kichkina venalar kesib olinganda insonni bir o'lim darajasiga olib bormaydi, agar asosiy vena olib tashlanmasa. Mana aynan shundan hozirda tibbiyotda, zamonaviy tibbiyotda ham foydalaniladi. Kichkina vena transplantat o'sha venasidan foydalanib oyoqdagi boldir sohasidagi vena olinib yurakka tomir sifatida o'rnatiladi. Turli usullarda hozir mana stent demak yoki
o'sha yurak tojsimon tomirlarini ishdan chiqqanda o'rniga almashtirib boshqa tomirlarni o'rnatish kardioxirurglar tomonidan aynan o'sha oyoqdagi venalar kamida 2 hissa ko'pligidan, ya'ni ularni birini olsa, boshqasi uni o'rnini qoplab ketaveradi vazifa jihatidan. Shuning uchun ularni oyoqdagi venalardan foydalanib olish mumkin. Ular jarohatlanganda yoki olinganda katta bir xavf tug'dirmaydi. Shu nazarda tutilgan bo'lish kerak. Vallohu alam, shu narsani o'sha paytlardayoq bilishgan ekan mana. Darhaqiqat deyiladiki, inson qo'l yoki oyog'idan mahrum bo'lsa, yashashda davom etadi. Shunga qaramasdan, agar yirik venani kuydirib to'xtatilmasa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilganlaridek, Sa'd bilan bo'lgan voqeada, agar shunday qilinmasa, inson demek vafot etishi mumkin. Ya'ni bu yerda aytilmoqdaki, qon ketishdan vafot etishi mumkin. Shunday. Sizlar shuni bilishlaringiz lozimki, deyiladi davomida. Ishlov berilgan mahsulotlar, ya'ni oshqozon ichakda, oshqozonda bo'lganlar, bular axlat shakliga o'tadi. Jigardagi mahsulotlar, taomlar jigarga o'tgandan so'ng va qovuq siydik pufagidagilar o'sha ishlov berilgan mahsulotlar, ya'ni ma'lum bir kimyoviy, mexanik, fizikaviy xususiyatlari o'zgarib, qora safro, ya'ni savdo hamda sariq safro jigardan mana o't qopiga tushadigan safroni hosil qiladi. Mana shular hisoblanadi deyiladi, deyilmoqda. Demek oshqozondan o'tgani pastga qarab ketayotgani bu axlat bilamiz. Fikaliya deyiladi rus tilida. Jigar va siydik qopiga o'tganlari esa safro va savdoni hosil qiladi. Hazm mahsulotlari boshqa a'zolarda ter va kirlarni hosil qiladi deydi. Endi bu yerda kir umumiy ma'noda, ruslarda misol uchun shlak degan ibora bor. Bizda turli xil xiltlar ham deyishadi. Demek boshqa a'zolarga qon borgandan keyin u yerda bizning oziqqa taomimizning mahsulotlari ter shaklida va turli xiltlar shaklida to'planadi yoki chiqib ketadi. Har bir a'zo o'zining mahsulotini ishlab chiqaradi deyilgan. Misol uchun miyadagi mahsulotlar ishlov berilib, uning chiqindilari demak so'lak shaklida, muskus deyilgan turli xiltlar shaklida chiqib ketadi tanadan. Demek bosh miyadagi ishlov berilgan taomning, ya'ni taomning o'sha oziqalarining qoldiqlari bizning so'laklarimiz tarzida demak namoyon bo'ladi, chiqadi. Ko'zda esa u yiring shaklida chiqadi. Ertalabda mana bilamiz, kechasi bilan ko'zda yiring to'planadi. Demek bu o'sha ko'zdagi modda almashinuvining qoldig'i sifatida chiqib ketadi deyilmoqda. Ajoyib. Tunda ba'zida ular demak o'sha tuzlari infitsirlanadi. Ularga infeksiya tushib, biroz yallig'lanishi mumkin. Ya'ni bu yerda o'sha ko'zdagi yiringni nazarda tutilyapti. Odatda manqaga o'xshab ko'zda to'planadi. Ba'zida o'sha tuzlari qandaydir infeksiya tushib, yallig'lansa, bunda yana ham infeksiyadan yiring ko'payishi mumkin deyilmoqda. Alloh olam. Yurakda hamda siydik qopida hosil bo'lgan chiqindilar, mana bu taomdan hosil bo'lgan ishlov berilgandan keyingi chiqindilar sochning o'sishini ta'minlaydi. Ya'ni sochda namoyon bo'ladi. Soch nima ekan deyilsa, bu yurak va yurak va siydik qopidagi modda almashinuvining mahsulotlarining
Demek çıkıntısı mana şu saçını hasıl kıladı deyilmaqda. Mana cihatı da mana şunaqa. Demek saç hasıl buluşu uşa çıkıntılardan çıkadı deyilgen. Hozirgi zamonaviy tibbiyot bilan ham bizga bu narsa aynan bog'liqligi qandaydir ilmiy isbotlangan bir maqolalarini o'qimaganmiz, balki bordir, izlanish kerak, lekin bu narsalar bizda o'rgatilmagan tibbiyotda. Soch aynan yurak va siydik qopining mahsulotidan hosil bo'ladi degan iborani aynan mana shu tibbiy navaviyda ko'rmoqdaman. Ibn Sino boshqa tibb vakillarida oldingi tabobatda kelgan bo'lsa-da, hozirgi zamonaviy tibbiyot buni halicha tasdiqlanganiga guvoh bo'lmadik. Shariat shuni talab qiladiki, aynan mana shu qo'ltiq ostidagi tuklarni yulishga, qov sohasidagi, mana pastdagi jinsiy a'zolar sohasidagi qov sohasidagi junlarni, tuklarni esa qirishga buyuradi deydi. Demek bir yerde mana şunu ham aytib o'tilmoqda. O'sha chiqindilardan xalos bo'lish kerakligi. Va bu ham gigiyenani bir foydasi sifatida o'sha paytda mana Rasululloh alayhisalomning hadislarida kelmoqda. İslam bu poklik deymiz-ku. Demek quloqdagi mahsulotlarning modda almashinuvining qoldig'i chiqindilari bu o'sha quloq oltin gugurtli modda deymiz, o'sha chiqindilari sera deyiladi rus tilida. Quloqdan chiqadigan mana shu chiqindilar o'sha sohadagi modda almashinuvining mahsuloti hisoblanadi. Ba'zida tunda qurtlar o'sha quloqqa kirishi mumkin deyilmoqda. So'ngida endi buni aytishdan ma'no quloqqa ham kirishi borishi mumkin, lekin bu yerda bu ham bir himoya usuli. Alloh taolo har bir narsani behikmat yaratmagan. Shu quloqimizdagi o'sha chiqindilar har xil hasharotlarni o'zidan haydash, o'sha yerda tuklar ichkariga kirib ketishiga to'sqinlik vazifasini bajarsa kerak. Alloh alam. Dar haqiqat hamma narsa hakim, hamma narsa rahmli, hamma narsaga qodir bo'lgan Alloh taoloning hukmidadir. Allohning izni bilan ro'y beradi deydilar. Mana shu yerda ham biz bir betni mana tarjima qilib sharhladik. Shu darsimiz mana shu yerda to'xtatsak, inshaalloh davomini keyingi darsda yana davom etamiz. Bu mavzu anatomiya kamida yana 6 bet bor ekan. Bu mavzuni yakunlashimiz uchun bu bot nisbatan kattaroq ekan. Jami 5 varoq 10 betlarga yaqin. Keyingi bob bizda ruqya bo'ladi inshaalloh. Shu bobni yaqinlasak, xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan fikr mulohazalar, tavsiya va boshqa e'tirozlar bo'lsa shaxsiyimizga yoki botga yozishlaringiz mumkin. Alloh taoloning inoyati bilan mana shu darslarni olib bormoqdamiz. Orada uzilishlar bo'lsa-da Alloh taolo kuch-quvvat bersin. İnşallah ushbu kitobni tarjima sharhlarini oxiriga yetkazsak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.